What compromise they ready to Qanaqa murosaga rozi bo'lishmoqchi ular? Aytgancha, ularning murosaga borish imkoniyatlari tobora ozayib bormoqda. Biz bu hududlarni kuch bilan qaytarib olmoqdamiz. Agar ular o'z amallarida mantiq bilan yo'l tutsalar, biz balki o'zini boshqarishning ba'zi shakllari ustida ish boshlashimiz mumkin. Biz bunga qarshi emasmiz. Ammo ochig'ini aytsak, Armanistonning mana bu bosh vaziri bilan tinchlikka erishish mushkul. Siz Tog'li Qorabog' va atrofdagi 7 hududning har bir qarichi uchun jang qilish niyatidamisiz? Men boshidan Pashinyan o'z og'zi bilan agar Armaniston kuchlarini qolgan 3 hududdan olib chiqsa, bizga ana shu jarayon uchun muddatni aniq aytsa, biz shu zahotiyoq harbiy amaliyotlarni to'xtatamiz deganman. Biz bu urushni davom ettirishni istamaymiz. Biz urush to'xtatilishini istaymiz. Demak, siz Armaniston rahbariyati Tog'li Qorabog'dan tashqaridagi hududlarni tark etishga rozi bo'lsa, siz jangni to'xtatasiz, shundaymi? Xuddi shunday. Ayni paytda bu muzokaralar davrasi kun tartibidagi yagona masala emas. Albatta, shundan keyin biz ozarbayjonlik qochqinlarni Tog'li Qorabog'ga qaytarish yo'lida harakatni boshlaymiz. Siz Tog'li Qorabog'da qish kelishi bilan insoniy inqiroz yuzaga kelishi ehtimolini tan olasizmi? U yerda qolgan aholining taqdiri nima kechadi? Bu savol menga emas, Pashinyanga berilishi kerak. U to'xtashi kerak. Men aytdim qanday to'xtash kerakligini. Sizning kuchlaringiz ularni qamal qilsa, odamlar qanday jon saqlaydi? Biz albatta ularga qaraymiz, ularga yordam beramiz. Bu haqda gap bo'lishi mumkin emas. Tog'li Qorabog'ga hujum bo'ldi. Nasroniylar ibodatxonasi bir kunda 2 bor hujumga tutildi. Siz buni xato dedingiz. Tergov o'tkazish haqida aytingiz. Buni tekshirish uchun biz o'sha yerda bo'lishimiz kerak. Men bir necha marta aytdim, bu armanlar fitnasi bo'lishi mumkin yoki bizning harbiylarimiz xatosi. Demak, siz qilgan bo'lishingiz mumkin. Siz deganda kimni aytyapsiz? Sizning kuchlaringiz qilgan bo'lishi mumkin. Bu xato bo'lishi mumkin deganimda men aslida ibodatxona harbiy nishon emasligini nazarda tutmoqdaman. Ammo bir kunda 2 bor xato qilishingiz mumkinmi? Nimaga mumkin emas? Siz ozarlarning masjidlarini ko'rdingizmi bu bosib olingan hududlarda? Ularning barchasi vayron qilingan. Ular masjidlarda cho'chqa boqishdi. Ular ganjani qanotli raketalar bilan hujumga tutishdi. Ataydan aholi yashaydigan joylarni vayron qilishdi. Janob Aliyev, keling, men sizga BBC'dagi hamkasblarim nimalarni ko'rganini aytib beray. Ular o'tgan oyning 1-chi, 2-chi va 3-chi kunlari Estebona Kerta bo'lishdi. Favqulodda yordam markazi va odamlar yashaydigan ko'p qavatli binoga hujum qilindi. Odamlar qochishga urinayotgan bir paytda osmonda dron bo'lgan. Oradan ko'p o'tmay yana bombardimon. Bu mishmish emas, BBC ko'rgan, guvoh bo'lgan va filmga olgan holat. Men bu guvohlikka shubha qilaman. Ular o'sha yerda bo'lishgan. Xo'sh, nima qilibdi? Bu hech narsani anglatmaydi. Bu fake yangilik bo'lishi mumkin. Nima uchun bu soxta yoki yolg'on yangilik bo'ladi? Chunki bu ziddiyatga nisbatan noxolis yondashuv bor. Chunki xalqaro matbuotda Ozarbayjonga loy chaplash uchun targ'ibot mavjud. Xo'p, demak, siz aybdor emassiz. Hammasi yolg'on xabar. Mutlaqo. Siz Estebona Kerta kolesar o'qlaridan foydalanganingiz haqida Human Rights Watch dalillarga ega. Suratlar, videolar va guvohlarning ko'rsatmalari. Ular o'sha joylarga borishgan. Nimaga bunaqa qurollardan ishlatmoqdasiz? Ayniqsa, aholi yashaydigan mintaqalarda. Biz ishlatganimiz yo'q. Bu yana bir fake news. Armaniston ishlatadi klaster qurollarini. Xo'p, demak, hammasi soxta yangilik. Albatta, biz bu fake news bilan o'nlab yillardan beri ro'para kelmoqdamiz.